Tasavvur qiling, birgina ism evaziga shundayin xotin. Eh, qaysarlar qaysari, gaplaring jaydari. Lekin jaydar boshog'iday boshing kesilsa, afsuslaring o'zingga. Sen ayt, Barax. Kim u yigit yuragida olov qaynagan? Buyuk bir ingliz cho'chqa boqar aytganidek. O'lmoq yoki qolmoq, shudir masala. Kim ekan u o'limini kutgan shahzoda? Shahzoda Kalaf. Endi nafratimni chindan oshirding. Chindan ham gapmi? Chandon oshirding, yigitcha. Shohimiz uyqudalar, hozir uyg'otaman. Janga! Shodliklarim olamga sig'mas. Bizning o'g'lonimiz g'alaba qildi. Malikam, keling yaxshisi. Hammasini kallasini olamiz. Vahshiylarcha kesilgan bosh. Yana bir qurbon. So'nggi nafasimgacha Deyman Turandot. Malikai Turandot. Rahm shafqatingni ilon u chayonlarga hadya qil.